Qashqadaryoda qo'shaloq bayram. 21 dekabr soat 13:00 da. Koson tumanida 22 dekabr 12:00 da. G'uzor tumanida. Ishonch do'konlar tarmog'ining yangi filiallari o'z ishini boshlaydi. Barchangizni tantanali marosimga taklif etamiz. Tashrif buyuring, sog'li o'yinlarda ishtirok eting. Xursandchiligimizga sherik bo'ling. Manzil Koson tumani, Saripul mahalla fuqarolar yig'ini, Mustaqillik shoh ko'chasi. Mo'ljal 4-chi maktabgacha ta'lim muassasasi ro'parasida. G'uzor tumani Obod mahalla fuqarolar yig'ini, Mustaqillik ko'chasi. Mo'ljal Agrobank yonida. Batafsil ma'lumot uchun 73 515 22 22. Yangi yil, ishonch bilan.